Kurtkalarni ham har xil variantlari, qizlar, qaranglar, замшевый lari, темный такой shokolad rangida, oldilarida bunaqa застежка lari bor, замок va ikkita yonida to'rtburchak cho'nchaklari ham bor. Tagidan tortib olsanglar, torgina va sal teparoq bo'lib turadigan kalta kurtka xohlaydigan qizlarimiz uchun judayam zo'r variant. Ularga moslab yangi kelgan qalin shimlarimiz 295 mingdan. Bu shimlarimiz, kurtkani narxi 485 mingdan. Razmeri standart kurtkani S, M, L, XL ga bemalol to'g'ri keladi. Tagi клеш bo'lgan model, to'qi va och rangda, стрейч li, cho'ziladigan va ichlari ham mana qanaqa issiqqina va yumshoqqina bo'lgan shimlarimiz. Двухсторонний курточка miz ham bir knopkali oldi, bir yon tarafi teddy bo'lib turadi, bir yon tarafi плащёвка li materialda, ikkita yonida cho'nchaklar bor. Buni ham tagida rezinkasi bor, tortib olsanglar, torgina bo'lib turadigan kurtkalarimiz, qizlar. Buni narxi 375 mingdan, hamma filiallarimizda наличие da bor, qizlar.